Hurmatli shimetoron kuzatuvchilari, davom etamiz. Endi bu 10-chi darsimizning davomi. Buni 11-chi dars sifatida olamiz. Har bir darsimiz 10 minutdan bo'lganligi uchun hozir vaqt tugab qoldi. Endi biz bu yerda bookmarklarni ko'rayotgandik. Bookmarklarda bitta kitobni mana yaratib oldik, Successful Person deb. Endi shundan har xil teglar orqali foydalanamiz. Keling, mana bunda aytaylik #2 da heading 1, ya'ni sarlavhasi bo'ladi endi. Heading 1 deylik, ya'ni birinchi qismi. O'sha kitobda yoziladigan birinchi qismida paragrafni o'qiydi. Yana ko'chira olamiz, keyingi asosga tushamiz. Bu endi heading 2 bo'lsin keling. Heading nimasi? Mana text deylik, text 2 deylik. Endi buni text 1 deymiz mana. Text 1. Text 1 bo'ldi, text 2 ni yoza oldik. Yana bitta paragrafga tushamiz. Buni endi text 3 deb yozaramiz kerak. Hop, endi o'rtaroqqa tushaylik. Bizda 4 ta text bo'lsa bo'ladi. Shuni ifodalaymiz keyin oxirida. Text 4 ta. Demak, mana shu text 4, text 3, mana text 4 dan bor. Eng pastroqqa tushib oxirgi paragrafimizga ham qo'yaylik kerak. Text 5 qo'yamiz mana oxirgi paragrafimizda. Bu text 5 bo'lsin. Mana. Saqladik. Qarasizki, mana text 5 bo'ldi. Hozir bu menimcha bu tegi ishlamay qoldi mana. Tegini kirsak endi ishlaydi. Xo'p. Demak, 5 ta textni yaratib oldik biz. Endi bu holatda nima qilamiz? Endi biz ID'lardan foydalanamiz. ID beramiz. Birinchi o'rinda qanday beramiz, qarang. Xo'p, aynan shu joyda ID beradigan bo'lsak, eng pastda mana kitobni boshlanish qismlariga o'tish uchun qanaqa bo'ladi? A tag orqali foydalanamiz bundan. Keling, birinchi jump to text 1 bo'lsin. Ya'ni birinchi tagga sakrab bo'lsin, ya'ni birinchi text, o'sha text 1 ni yo'nalishini berdim bunda. Xo'p, mana. Endi bundan href orqali foydalanamiz. Endi biz buning uchun nima qilishimiz kerak? Mana text 1 degan birinchi o'rinda text 1 demak, tegini yarata oldik. Mana shu #2 ga ID beramiz. ID beradigan bo'lsak, ID da keling text 1 deb yozib qo'yamiz mana. Text 1 yozdik. Hozir saqlaymiz. Bunda hech nima sodir bo'lmaydi, chunki hech nima qilmadik hali. Shunchaki ID beramiz. Eng pastga tushsak, mana kodimizni eng pastiga tushsak, mana bu yerda attributdan foydalanadik. A tagida endi buni joylashtirib qo'yamiz. A o'sha tagga to'g'ri kelish uchun mana text 1 ga tegishli deb foydalanamiz mana. Ya'ni shu linkni, ID'ni shunga berdik. Shu qiymatga berdik mana. Jump to textni bossak, mana o'zi text 1 ga bizni olib boryapti. Endi boshqalarini ham ko'ramiz. Keling, shunda juda ham tushunarliroq bo'ladi. Endi shuni olib, endi ID'larni hali bu teglarga yuqoriga chiqib yana beramiz. Hop. Demak, 5 ta yarata olamiz biz, chunki 5 ta tegimiz bo'lgani uchun. 2 3 4 5. Endi bundan text 2 ga kelsin. Bosganimizda bu text 3 ga kelsin, text 4 va text 5. ID'larni berib chiqamiz. Xo'p, bizda text 2 ga mana text 1 ga text 1 ID'sini berdik. Text 2 ga text 2 ga ID'sini berib qo'yamiz. Mana ID attributdan foydalanamiz. Endi bu text 2 bo'ladi mana. Xo'p, text 2 bo'ldi. #2 text 3 ga tushamiz. Bu ham ID berib text 3 beramiz bunda. Yana pastga tushamiz. Text 4 ham bor ekan mana. Bunda ham ID beramiz. Buni text 4 deb nomlaymiz. Va 5-inchisiga tushamiz. Mana. 5-inchisiga tushadigan bo'lsak, xo'p, ID'dan foydalanamiz bunda. bu text 5 bo'ldi mana. ID bo'ldi, ana foydalanamiz. Endi qarang.
pastga tushsak kitobimiz, mana shu kitobimiz browser kattalashtiraman. Mana bizda ma'lumotlar bor. Jump to text 1, jump to text 2, ya'ni 2 ga o'tsin, birinchi sahifaga o'tsin deymiz. Birinchi o'rinda 1 ni bosamiz. Mana birinchi o'rinda kitobni, ya'ni browserning boshida text 1 turyapti. Bosganimizda ya'ni shu link olib boryapti bizni. Text 2. Mana text 2 da. Hop. Text 3 ni bossak, mana text 3 browserimiz boshiga text 3 ni chiqaryapti. Demak, text 5 ni bossak 5 ni chiqaradi mana. Endi bu hozir browserimiz kichik bo'lgani uchun 5 ni chiqara olmayapti. 4 ni ham chiqara olmaydi, chunki biz ko'rib turibmiz buni. Biz yuqorida ko'rmayapmiz. Ko'rmagan textimizni chiqarib beradi. Mana text 3 ni ko'rmaymiz-ku. Va bizda shu ID bor. Bossak, mana text 3 ni chiqarib beradi yuqoriga. Buni ko'p kitoblarda ko'rgansiz, mana PDF arendalarda ko'rgansiz. O'sha bosilganda, o'sha tugmani bossangiz ko'k bo'lib turadi. Aynan o'sha bitga olib boradi sizni. Ya'ni bu ham bir link orqali amalga oshiriladi. Xo'p, demak, bu tushunarli bo'ldi. Bookmarklar bilan ham tanishdik. Endi hozir bunda joyimiz ko'payib ketgani uchun yana bitta boshqa fayl yarata olamiz. Keling. Linklar bilan tanishdik. Keyingi o'rganadiganimiz qaysilar? Demak, buni o'rgandik. Particular page bularni o'rgandik. Xo'p, bookmarklarni endi background image ni o'rganamiz. Background image haqida to'xtalamiz. Keling, endi shunga image deb nomlab qo'yamiz. Image deb fayl ochamiz. HTML. Xo'p. Aslab ketinglar. Olamiz. Title. Image deb qo'yamiz. Buni ham browserga ocha olamiz. Mana. Xo'p, bizda imagelar qachon kerak bo'ladi? Endi bu CSS faylimizga o'tganimizda ko'proq tushunarliroq bo'ladi. Hozircha qisqacha ma'lumot berib ketaman. Biz orqa fondga mana rasm qo'yamiz yoki bo'lmasa rasmni turli xil vaziyatlarda joylashtiramiz. Shu holatlarda bizga keling rabochiy stoldan bitta rasm yuklay olamiz. Ya'ni shu browserimizga tashlaymiz. Mana menda bitta rasm bor ekan. Mac degan saytni qo'yamiz mana. Demak, mana shu kompyuter rasmini qo'ydik. Endi image da dastlabki style dan foydalanardik bilsangiz, ya'ni internal foydalanamiz. Style tag orqali endi shundan kiritamiz. Xo'p. Bizda endi qarang. Keling, mana ichiga ustiga ya'ni bironta ma'lumotlar yozamiz. Alarlar ham o'tsa o'zini. Demak, saqlaymiz. Browserimizga qarasak, mana ma'lumotlar yozildi. Ya'ni, xo'p, bu yerda tekst yozildi. Endi shu tekstning orqasida bizda rasm bo'lishi kerak. Buning uchun qaysidan foydalanamiz? Biz shuni body'da ishlayamiz. Shu sababli ham endi body selectordan foydalanamiz. Xo'p, mana buni ozmoz tushuntirgandim oldingi darslarda. Endi CSS'ga kirsak, bu juda ham tushunarliroq bo'ladi. Hozircha shunchaki tushunib ketaylik mana. Background bizda image attribute bor. Endi shunda URL, ya'ni manzil beramiz. URLda mana o'zimizdagi qiymatni beramiz. Mana rasmimiz bor, shuni yozamiz. mac.jpg. mac.jpg o'zi chiqarib berdi mana. Endi saqlaydigan bo'lsak, saqlaymiz. Browserga qarasak, mana orqa fondga joylashgan. Endi bu yaxshi joylashmadi-yu, sal qanaqadir holatlarga keldi. Lekin mana bunda tekst bor mana. Tekst bor. Chunki o'zi qora rangda-da, shu uchun ko'rinmayapti. Mana bu pastdan p ni p ga qiymat beramiz. Color white beramiz, oq rangda. Browserga qarasangiz, mana ko'rinyapti o'zi. Yana shu imagelar bilan ko'proq ishlaylik. Background image. Demak, rasm formati bizda ko'rindi orqa fondda. Bizda yana bitta xususiyati bor, background repeat degan xususiyat bor. Repeat. Bunda x bo'yichami, y bo'yichami taqqoslaydi, qarang. Masalan, repeat x, x bo'yicha takrorlar o'sha rasmni. Saqlaymiz, mana. Bizda hozir rasm shu holatga o'ziga keldi.